Assalamualaikum, hayırlıyikum, kadirli YouTube kanalımızın aziz kuzatuvçilari. Sizler bilan ayollar salomatligi ve foydali maslahatlar YouTube sahifası. Onajonlarimizning talab ve isteklariga binoan yana bir eng oddiy usul yordamida homila jinsini aniqlash haqida gaplashamiz. Oxirgi marta bu usulni 4 nafar farzandi bor ayolda tekshirganimizda ularning 3 nafar farzandining jinsi mana shu usulga mos kelgan. Faqatgina bir nafar kichik farzand mos kelmagan xolos. Bu usulni har doim qiziqish uchun ko'pchilikda tekshirib ko'ramiz. Siz ham bo'lajak farzandingiz jinsini bu usul yordamida aniqlashingiz mumkin. Va shuningdek qo'shimcha o'rnida agarda siz mutaxassis yordamida farzandingiz jinsini aniqlashni istasangiz, kommentariyada berilgan link orqali mutaxassisga murojaat qilishingiz ham mumkin. Demak, homilaning jinsini qon yangilanish usuli orqali aniqlash. Bilamizki, tabiatan erkak va ayol organizmi bir-biridan juda ham kuchli farq qiladi. Demak, qon yangilanish jarayoni, qonning yangilanib turishi ayol va erkakda har xil kechadi. Va kimning qoni yangi bo'lsa, tug'ilajak farzandning jinsi aynan o'sha otaga, otaning qoni yangi bo'lsa, otanikiga mos o'g'il, ayolning qoni yangi bo'lsa, ayolnikiga tortib qiz bo'lish ehtimoli yuqori. Demak, erkaklarning qoni har 4 yilda bir marta yangilanadi. Ayollarning qoni esa har 3 yilda bir marta yangilanadi. Bu hisob-kitoblarni hisoblash vaqtida insonning ota-onaning yoshi, ularning tug'ilgan vaqtlari, bularni to'g'ri hisoblash juda ham muhim hisoblanadi. Ya'ni, agarda sizning yoshingiz 30 da bo'lsa, to'liq 30 yoshda bo'lsangiz va turmush o'rtog'ingizning yoshi 31 yoshda bo'lsa, qon sizda nisbatan yangi bo'ladi. Chunki 30 yoshda bilamizki, har 3 yilda yangilangandan keyin agar siz 30 yoshni to'ldirib o'tgan bo'lsangiz, sizda qon yangilanish jarayoni bo'lgan. Eringizda esa 31 yosh bo'lganligi uchun ularda qon yangilanish jarayoni 2-3 yil o'tganligini bildiradi. Buni qiziqish uchun farzandingizni jinsini aniqlashda albatta sinab ko'ring va videoga like bosishni unutmang.